Barcha va barchasi tayyor, ushbu jang boshlanishiga hamma orzu qilib kutgan. Diqqat bilan Islombek Rahmonov vaziyatni ko'rdi va birinchi raund boshlandi. O'x, darhol chap qo'l zarbasi umuman imkoniyat qoldirmayapti. Boshni balaroq ko'tarish kerak ekanligi uqtirilmoqda tanzaniyalik bokschiga. Chap qo'l, o'ng qo'l zarbasi, uppercut, o'ng qo'lda hook va tanzaniyalik bokschi his qildi. Ertaga ko'ramiz hammasini deb aytib o'tgan edi men matbuot anjumanida. Tanzaniyalik bokschi poyla yapti Shohjahon, mana bunday zarbalari bilan quchoqlab olishga majbur bo'lmoqda Salimu Jengo. Karraxt ahvolda u. Himoyadan ham Shohjahon zarbalarini o'tkazadi. Kurashib ketdi tanzaniyalik bokschi. Kerak emas, kerak emas. Mana bunday harakat kerak emas. Jang davom etadi. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba. O'ng qo'l hook. Chap beryapti burchakda turib. Jango karaxt ahvolda shu zarbani qabul qilib olgach mo'jallayapti endi Shohjahon, poylayapti. Biroz o'ziga kelib olishga harakat qilmoqda Salimu Jango. Chap qo'l yana to'g'ridan yo'llangan zarba, shturm boshlandi. Yana quchoqlab olmoqda. Masofani albatta saqlash kerak. Jango aksincha uni yaqinlashtirishga harakat qiladi. Yaxshi chap beryapti Jango. O'qiyapti hozircha, hozircha albatta. Shohjahonning zarbalarini. Birinchi raundning so'nggi daqiqasi boshlandi. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba va karaxt ahvolda hisob ochilmoqda qadrli do'stlar. Poyladi va yo'q. Yo'q deb aytib o'tmoqda.